Assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar va ma'naviy sava ilmon ostidagi barnomamizni aloqamanlari. Barnomamizni ikkinchi bo'limiga xush kelibsiz. Dasturimizga hissa qo'shgan bilarmonlarimizdan rahmatli ustoz yozgan she'rlariga nimalar kiritilgan va qanday kayfiyatga ega bo'lgan deb so'radim. Endi bunda bir gap borki, Xudarovga sobiq Xubaysova bir shaxsiyat siyosiy ham bo'lgan. Andisha siyosiy ham bir kishi bor edi, izbi bo'lgan. Andisha siyosiy boshlari bor. Bular ko'proq bularni she'rlari shu vatan haqqiga, xalq haqqiga, xalq mazlumdan difo qilgan. Xo'p, mana shu darbog'at zulm, sitam, istibdod shularga qarshisa bularni asarlari ko'proq sharsiga she'rlari bo'lgan. Lirika she'rlari, ishq she'rlari shot kam bo'lsa kam bo'lishi kerak. Ammo uchun bularda andisha siyosiy edi va uchun shu bular she'rlardan mutabaqat ko'proq siyosiy jamlarni o'ziga oladi she'rlar. Tabiiy, hammasi emas, bor. Ular ham masalan biron xotiralarni oddiy holatda ham aytganlar bor, she'rlarni ichida bor. Qaviy-qaviy she'rlari ham bor, kuchli-kuchli she'rlari ham borki, ya'ni voqani odam she'r desa bo'ladi uni. Nazm ham bor unda, o'sha devonni ko'rdik. Hammasi unda sara nima emas. Ya'ni oliy ko'p oli darajada emas, ammo muxtalif daraja saviyalarda bor she'rlar. Ya'ni gapim buki, ular she'r aytmoqchi bo'ladi-da, she'riki mardumni dardiga tegsa, she'riki tamom qoidalar bo'lsa unga, masalan, she'rni muxtalif anvolari bor-ne? Masalan, voqabandi bir g'azal bo'ladiki, bir zotni to'g'risiga gaplab ketaverasiz. She'r ham aznigoy texniki va aznigoy mantiqiy bo'yat. Nima bo'lsa deya, hamma zotlar unga dar nazar olinsa. She'r oddiy bo'l, she'ri voqaband bo'l. Voqaband g'azal masalan, bir zotni boshdan oyoq o'sha avval baytdan boshlanib to oxirgi baytgacha uni voqaband deydilar. Ya'ni bir zot to'g'risa bo'ladi. Ammo she'rki yo g'azalki har bayti bir ma'no beradi. Bular sora she'ri ma'muliy yo oddiy she'r bo'ladi. Mana bunday qoidalari bor, uni hammasini odam bilaman desa, biz ham o'shani 100dan birini ham bilmaymiz voqanda. Ozi kam yani o'rganib biz buyuklarimizdan mana shunday qiyinchiliklari bor she'rda deya. Shuning uchun she'rni ko'p bilgan odam, she'rni yaxshi tushungan odam ko'p she'r aytmaydi. Mana shu illati shu. Unday bir xos bir mavrud ismi hozir kelmadi, lekin ko'pincha shu zamon qo'lidan, davron qo'lidan, shu davr qo'lidan ular yani nolish qilgan she'rlari bor, shikoya va shikva qilgan she'rlari bor, o'sha devonda ko'rinman mana. Bali, ba'zi vaqtlar bor, xos bir kishini men uchratmadim bunda. Rahmatli ustoz qaysi sabablarga she'r yozgan? Kimlardan payravlik qilgan va yozgan she'rlari qanday darajada va qanaqa kutilib olinadi degan so'roqqa javob qidirdim. Endi bunda bir gapidigan borki, Afg'onistonga dar majmu bizlar ko'p kam shoirimiz bor, bir maktab adabiyot ham payroy qilgan bo'lsa. Achi fors bo'lsin, achi o'zbek bo'lsin. Masalan, misol keltira olamizki, ko'p nima deysiz, bir angushmor bo'lsa istiloyi forsi, bizlar shoirlarimiz borki, berildan payroy qilgan. Masalan, Qora Abdullo bekdan payroy qilgan, Ustod Navi bekdan payroy qilgan va mo'sul shoirlardan Qorazmxon maktab bekdan payroy qilgan. O boshqa darmajmu shoirlar ziyoratasi ham maktablar ketgan. Maktab Iroq ham ketgan, Xoroson ham ketgan, maktab Hind ham ketgan, yangi safk ham ketgan. Unda bir shoirki ko'p kam shoirki bir maktabdan sarofa payroy qilgan bo'lsa, u ko'p ovoz topiladi. Va Davlatgar Soyib ham mushaxxas bir maktabdan payroy qilgan emas. Ziyoratasi maktab Iroq ham ketgan, Xoroson ham ketgan va safga Hind ham ketgan. Ehtimoli bo'lki yangi shoirlar ham bo'lsa. Bu uchun mushaxxas bir maktabdan payroy qilgan emas. Endi bunda bir gap borki, har bir shoirning o'zining bir xos yo'li bor. Xos yo'li bor. Buni ko'p qiyinda aytsak, masalan, palon shoirdan bu payroy qilibdi yo payroy, unda ham bu ko'p mushkul gap. Chun ustoz Dalovgarning asari o'zi ham oz, uncha ko'p emas, 1000 bayt va 1100 bayt oz bir asar. Va bu uchun ko'p qiyindi bizlar dar majmu buni taziya qilsak, ko'proq qaysi shoirdan payroy bo'lgan, ko'proq qaysi maktab ketgan, bu borada ko'p biroz nima bor, mushkul bu gap aytsak. Ammo bu kishi aytamki, shaxsiyati siyosiy bo'lgan, bir rujul siyosiy bo'lgan, bir inson oddiy bo'lgan emas. Bularni osonlari ko'proq jamiyat siyosiy bor asarlari.
کبرو البته یادت میاد که در مقابل ظلم ستم و استبداد و طبقه رنجبردان طبقه کارگردان طبقه مینکشتن بولا دفاع کردن و تلقی یک بولا کبرو اصلدار با شیلر با کوبی اش کتر مولا نه چون بولا استاد سخن ایده استاد کلام ایده بولا بولا اما اثر قابل وقما قابل اردش آشو چون علاقه منلاره شاگرلاره در مجموع کشنه وزین سیویده اشالارم سیویده من شو بسر تقاضای وشو بر مینجل چاپ بولده یتشمه داخلگه خارجه تقاضای چو بیده چون کملیگ احساس بولده نظر به تقاضای دوستر و تکرار چاپ بولده اینکه مرتبه البته بروز بیانگر شکر البته علاقه منلاره بارده گنگره بود مثلا بود تکرار چاپ بول میده کوریاتکن بو اکلا شیری توپلن گلزمین وفا فارس تلده وزبیکچه شیلر سانه جده آز نمه سبب بنا قبولگن دیگن سورا فکرنگه کلده و برنامه‌مازی قطنشکن بلرماندرنه سوزن آلدم وزبیکچه شیرلر کم یازلگن دیدیز تو جایی که می بلمن کمی مست و شیرلر که هر فردگه بر آلم نرسله اونگه کلگن بر آلم نرسله اونو منو مفهومگه کلگن اوندن شو اکی فردنم که می وقی من اعتماع شیرلر کم یازلگنی مست یعنی و اوزبیک شعرلر رو من کم کردم من اما وزن و قافیه ایتم که هر بهر دولا شعر ایتین مختلف بهرلده یعنی فارس ادبیات ده 19 بهر با بس بلمز اوشنن کوپنچسی ده اوش دیوانلرن که من کردم شعر ایتلگن یعنی وزن لحاظدن اولایه ایچ مشکل یاوده وزن قافیه و یعنی صنایع ادبی بگفله کوب وارد کشیده لولا کبرو پارسلگه بگن پارسلگه بگن نظر به وزبک تلگه پارس تلگه شیلر جدا کب بگن البته کب آز شیر وزبک ایگن ولی کب پخته ایگنلر البته بو وزبرگه مربوط که نمه باعث بلگنده البته بر دراغه سایی ما هست بزنی که تا استاد داره بز بو مثلا آراتر نقویب پارس در شیره که منه یعنی استاد عظیمه شون تصور کنید که 5000 بیت ایتم بر 100 بیت هم پارس اوزبک شعر داری یا استاد خدیم 5000 بیت شعر داره ایکن اوز داره اوزبک بگر اما کو آش شعر ایکن باشه خصوصا بلبل این هم میدیم از اون معاصر شو عصر ده سرپ شاعر لنه ایتشم کرد و با منوال هر زمین دامست بار هر زم شو چند بردن چهارما یاد کرده بله اوزبک چهارما میدید بخاطر بکه اون گودشتن خلبت اوزبک تلگه هستن کتاب یاقیده کتاب یاقی دیگه نست قبول کنید سیز که من سرپل یشیدم سرپل ده در مجموع سرپلی من شبر آنش منطقه گه بقید بر 5 اینوان کتاب تاپلیده او با مشرب بسین یا احمد یسوانی بشه حکمت بسین یا مثلا بگو مشکل دیگر در رساله منظوم باریده بس که کتاب هیچ تاپل میگیره اصلا در سطح افغانستان تاپل میگیره و مونه هم کبراغانش محمد خان و مومن یقن چاپ قلمه ده یاندرگن کودرگن هم مثلا دفن قیگن بارنه من اشه آدم یقه هم اصلا کویدرگن یا در عردن یلکن و بو بزدر بو اوزبک تلگه قنده علاقه تکن بز فقط رادی و تاشکند اساسه موسیقی اشتیدی و شیرگه شناس شیرلر دیو بتواری دیگ من اشه نر آزو کن بزر شیره کن بز اخون نواینه سر یقه چاب بولده مشتب یقه چاب بولده بوله یقه رویا بودن یقه چگده آر آزر من اشه نسلده من اشه پیرانقل کلاس بوده انگیزی بولد کلاس بوده اونده یلگریش کتاب تاپل میگه اوزبک تلگه حتی کتابخانه که در مجموع فارس تلگه منطقه گیا آقایده میدونی سیز؟ من اشه قینچیده باریده قینچیده چون به اوزبر از که ایجادگر زیر سر اثر کتابم مثلا بر شاعر مثلا استعداد شعرسی بار سیز کلگه بر کتاب تو بینیم و شه هر تلگه بشه و شه کتابم چون وقت بدر خالی که مشروع بگن نظر به نوای خالی و بو چون کبرا مثلا پیرای مکتب بیدل بگن وشقه سایی بگن یا حافظ بگن من اشه قبل بگن شو چون آثار اوزبک کوب کم کن و شو چون در شاعر بود کوب کم اوزبک شعر کن و شو شش باش روان هر روز هم ادامه سی بار اول حاضر خوشبخت داد که من شو حاضر کوب یانگ چیکن یا شاعر در بس اون اتر گله خطت کن اون کم بیش من یازوب کلات تولا کوب ان شاء الله اون در بس پارلا اون در شاد بلا کلاس کی یخشای شاعر در کیسه یخش آثار یاتلس Endi u insonni o'ziga marbut bo'ladi. Munto biz sizga ma'lumki, o'sha vaqtlarda yana bizani ulkamizda bir marja yo'q ediki, bizda o'zbek tilida
o'rda o'qisak, hozirki masalan shukr bor, pan turlarda bor, ya'ni bilim yurtlarida ijod bo'lgan, ya'ni mutaxassis shaklda ona tilini u kishi ham o'qigan emaslar va o'shanday bizlar ham o'qiganimiz yo'q. Ammo har kimni o'z tajassusiga, o'z ko'shiga bog'liq bo'ladi bu gaplarga. Shuning uchun dari tilda o'qigan ular ta'lim olgan va mutolaani ko'proq unda qilgan bo'lsalar kerak. Shuning uchun o'zbek tilida uncha yozganlar yo'q menimcha. Endi bunda bir gap bo'lki, u alqa adabiy kimga o'nari keldi. Bu yerga xuddi sadrin zor ham shoir edi. Ham doira chalaydi, ham ohanglarni kampus qiladi. Albatta bu alqa adabiyga Mamadullaxon Nuriy bor edi. Abdurob degan bir kishi bor, tabla uraydi. Shabijon Azimiy bu kishi tabla xiyashatlar bo'lib chalaydi. Va bu yerga ko'proq tasnif tashlima o'zbek edi. Shu uchun darada so'z she'rlar ko'p forsi bo'lgan. Shu uchun tasnif bo'lganiga ohang bo'lgan emas. Va bir gap ko'proq she'rlar o'zbek bo'lgan. Shu alqada adab unariga va she'rlar kampusdan bo'lgan o'zbek tiliga bo'lgan, na fors tiliga. Shu uchun ko'p agar aytsam yodisam ham bo'ladi. Kampus bo'lgan emas. Chunki bu odam she'rlar siyosiy she'rlar degan. U aslida bu siyosiy she'rlar kampusdan bo'lmaydi, o'qib ham bo'lmaydi. Bo'lgan emas. Xo'y, endi klassik musiqa vaqt yo'q edi degan. Shu ashora edi, toza o'qishlar edi, folklor o'qishlar edi. Albatta, u odam hamisha ba'zi odam musiqaga boraydi. Vaqtiga bizda bo'lsak, u ham juzlar ham tegadi, bizda hamisha boraydi, eshitdingiz. Aloqasi bor edi musiqaga, aloqamandi musiqa edi. Aytdimki, mana shu Guriyev, masalan, shu Zafar yo Gulshan bo'lsin, mana shu taqriban bularda aksar ijodiyat mana shu alqiga araya kelgan. Yaxshi biladilar. Hatto shu bor, maktab vaqtiga lisebnaga dars beradilar, dars berar edilar adabiyot bo'limiga, yoki adabiyot departamentiga. Adabiyoti dari albatta. Toliblar kelgandan keyin bir ko'p ustozlar tabiiy mana o'zlari qo'yib bardi, u yo'q bo'lsa toliblar tomonidan chiqarildi. Ana maktabda darsliklari o'sha programmalari tag'ir edi. Umuman arabcha bo'ldi. Bishamma, Nurulizo, bunga o'xshagan kitoblar bordi. Keyin sonra maktabdan otamni oldilar, madrasa mulokaga, Eltiborga vazifador qildilar. Bu yerdagi madrasadagi bachalarga arabcha dars berish uchun. Buni ko'p yaxshi eslayman. Shu boqimdan shu sababli shu kitoblarni vaqtiga bizlar xudoga shukr hech kimga chunki ishtima qilmagan ekan biz. Otam sog' ilohimning yotgan joylari jannat bo'lsin. Bizlarga bir aziyat bo'lmagan ya'ni. Madrasaga borib dars berdilar, arabcha dars berardi normalga, arabchani o'rgatish uchun. Shunday aytay, ustozning ibtidoki she'rlari, ibtidoki ya'ni yoshlik paytdagi yo yigitlik paytdagi yozgan she'rlari ke sarfilga qo'ygan. Yo o'sha ashror sarfilda olgandan keyin bular vaqt qaytgandan keyin o'sha o'rga. O'rga majmua bir ko'p she'ri o'zbekcha bo'lgan. O'zbekcha bo'lib o'tgan she'rlar o'rga işte zoya bo'lgan yo bo'lsa yonib gum bo'lib ketgan. Oxirgi paytlarga buni va eng oxir vaqtlarga biroz nimasi qilib ko'proq yozdilar. Aslida ustozlar o'zlarini shoir deb nimasi xitob qilmasdilar. Uni siz chat kitobga mutavajji bo'lgan bo'lsangiz. Buni o'sha asliga bunda bir tabiiz bo'lgan bir narsa bo'lmagan. O'sha bir fikri, ikkinchi bir fikri bo'lmagan. Hani hamma tilda bir til ko'rgani uchun butun mamlakatni bolalarini hayni ko'zga ko'rgani uchun ikki tilda ham bir ko'zga ko'rgani uchun nima qilgan o'sha pullar shu forscha oxirgi she'rlarni forschaga yozgan. Ichidagi ba'zi bir uch portami to'rt port she'ri o'zbekcha qolganki, u jumladan she'ri ustozni shuni ifoda qiladiki, ustoz har ikki tilga ham she'r yoza oladi. Aytganimdek, yoshlik paytdagi o'zbekcha she'rlari sarfga hammasi nisb bo'lib ketgan, yo'q bo'lib ketgandi. Rahmatli ustoz nima uchun o'zbekcha tilda oz she'r yozgan va nimalar sabab bo'lganini o'rgandik. Va eng adoqda esa o'zbekcha she'ri bor ekan, biror nimalari bois yo'qolgan degan qarorga yetdik. Rahmatli nazmdan boshqa nasriy asari ham bormi? Va kelajaklarda mavjud asarlari qayta chop etilishi to'g'risida nima rejalar olingan? Va eng qizig'i, hayot davrida ustozdan biron asar chop bo'lganmi? Shunday aytay, majmua she'rlarda
چوب بگن اما بر نیمکره تحقیقلار بو نصر باقومنده سید نصر خسرو حقیقه کلمه سلاره بر بواقع که بریم شو شیاله یا شیه سنده مسئله سو شیبت داگه برازگان قزقب خالده وش حقیقه برازگان تحقیقلار بار اما اولا چاپ بولادیگن به درجه که کی میگن یا بو میگن چاپ آزرگه چه بو میگن هنه حجمی کم بگنو چون آزرگه چه چاپ خلال میگنمز یا خمی میگنمز به حتی اون دیده بایدی بر قنچه بار استاد آلمدن ودکلاره و تغلیان کلاردن نشانلش مراسملرده شاهد بولگنمز اومن فرهنگی شخصیتلر بو ایتفاللرن داری بولشیگه کپراق کملر قذب کن birinchi marta otam qazo qilgandan keyin 40 chiqish masalasiga arbayin deb bir bizda bir program ayorladik. Shu jumladan bu programga ma'naviy boqimdan Zayriddin Muhammad Bobur anjumanining boshqa Hafiz Soyib, işte mo işte u zamon Mo'unidilar, işte Qoni Soyibni yemagi yo ko'maki ko'proq bo'lgan ma'naviy jihatdan, ma'naviy boqimdan. İşte bir gap majmu o'sha yor do'st, o'sha farangsivar دوستلاره شاگردلارنه هم منو برگه کمکه و یا یاردامو بگم کوششو بگم اگر ممکن بوسه که دیگن ایلگه اینه اینه ایل دونم دیب یا خاطر یسلش دیب بر پروگرام آگان صورت بگه استاد دو بوده فر یازگن نصره مخالصه یا قسقگین اثرنه شانو تانتماخ چون بس نصری باقیمدن تقیقن تحقیقلارنه o'shani yangi bir shaklga olib kelmoqchimiz va buni qatoriga yana bir necha porcha she'r Konodan yuborildi o'sha qaysi bir farhangi nimasiga o'sha yerdagi do'stlardan yo rahmatli otamni ixlosmandlaridan bir yarimta she'rlari bor ekan yozgan ekan ularni ham to'pladik hozircha ham shogirdlarni oldiga bo'lgan she'rlari bo'lsa biz majmua yig'ib keyin so'ra bu kitobga alova qilib yo izofa qilib buni qaptorga kitobni qaptorga nasriy asarini yo maqolasini ham ko'rsatishga harakat qilaman. Bir narsani aytay. Rahmatli otam shunday bir narsani xohish qilib aytdim yo shunda bir narsani istardiki, ya'ni normalga bizlar ko'chish qildik otamda kitoblarni hayotga bo'lgan pullarga chop qilsak. Moddiy imkondan ko'proq otamni istay shu ediki, ya'ni men qazo qilgandan yo vafot qilgandan keyin kitobim chop bo'lsa ham bo'ladi. Ana aytadilarki, farishtalar yaxshi yomonga narsaga omin deydi. U jumladan işte otam qazo qilmasdan bir 5-6 kun oldin bizda kitobni xalos qilib ketirib, mana oxirgi nusxasini ketirib otamga ko'rsatdikki, mana kitob chop bo'ldi deb. Ana birinchi kitoblarni chop bo'lishini bizda Kobulga olib dedik. Matbi Ahmad degan. İşte masofa birozgina uzun bo'lgani uchun ikki kitobni o'zini chop qilib kelaman deguncha otam rahmatli işte qazo qilib qoldi. Otam o'zlari kitoblarni chop bo'lganini ko'ra olmabdi. U ham shu istakda. Endi men shunday bir narsa qilaman. Ana bu yerga farishtalar yaxshi yomon gapga omin deb aytadi. Shunga ko'ra men shunday shunday bir aqida qilamanki, ya'ni voqea shunday bir gap bor. Otam to men qazo qilgandan keyin kitob chop qilasizlar deb aytibdilar, ammo lekin bizda ko'shish qilibdi. Kitob hayotga bo'lgan pullarga kitoblarni chop qilib ko'rsataylik. Ya'ni farishtalar omin degan ekan, ammo qazo qilib qoldilar. Kitoblarni chopini ko'rmadilar. Rahmatli ustod 5 yilga yaqin o'rnidan tura olmay kasallik to'shagida edi. Bu yomon vaziyatda aloqalar qanaqa bo'lgan? Albatta, albatta, bor edi. Xususan shu birga bizlarni shu guruhi biz ko'r edi. Sana Hafiz Sayyid bor edi, Voqo Intizor bor edi. Azamjon Azimi, Qorsoy Azimini o'g'lari mana shu kishilar bizlar shu undoq afti emas ediki bu odamni shu marizligidan borib avvalomasak edik yaqindan o'ltirsak edik mushkulotini so'rasak edik buni masala vasat qo'limizdan keyin ham yordam qilamiz deb nima qilaylik mutlaqo ani joyi yangi bo'libdi joyi keyin bo'lgani yog'ini shundoq bir masala bor edi u narsa ho meni ismga kelmaydi shundoq bir narsa bo'lgan bo'lsa bu davlatiyu rasmiy maqomlardan agar bo'lgan bo'lsa o'g'lari agar bilsa u men bilmasam uni aytolmayman darag'ar soyib o'shandoq kelgaroq ham men arz qildimki u odam bir olim edi shoir edi va
bir farhangi edi va do'stu rafiqlarini ichiga bir muazziz odam edi, qobil e'tirom edi. Chunki ular Said Muhammad edilar va otalarini ham Said edi, o'zlari ham Said edi. Bu sababdan ham bular hamisha qobil e'tirom bu marhum nima saqlaydi. Va lekin bu qaysi bir ta'rifni qilsam bu anus kam va nima qilaylik, afsusini qo'ldan ketdi, qanday qilaylik, afsus. Shunday, bular aksariyat hammasi farhangi edi. Hatto otam kasal bo'lgandan keyin ham haftaga bir marta ustoday maktab ustozlari bor edi. Rashidxon, Halimxon, bular hamisha otani hol ahvol so'rar edilar. Hatto ozavol ot tutgan ustozlarimiz, buzurg'orlarimiz hammasi kasal bo'lgandan keyin ham haftaga bir marta yo har ikki hafta bir marta kelib ol xotir so'rar edilar. Bu oldin ham shu farhangi, she'r, shoirlik shu masalalarni o'tirib gapirar ekanda, keyin ham shu masalalar yo eskilarni xotirlash, yo yodlash, yo eslash masalasi bo'lib o'tardiki, jumladan bizlar tomni bir kunchiga o'tirib ularning gaplarini eshitardik. O'tgan va hozir davrlarda ham mavjudligi his etilayotgan arboblar qahridan rahmatli ustoz ham amon qolmagan. Boshqa bir nima bo'ldi? Uni ili sundan chiqibdi, qaysi yil edi? Shu irtiboti ma'lumingga bir nima olindi, bir qista mafil olindimi shu tafovuz o'tgan shu yerga. Va u vaqt marhum Qodir Go'rdan bor edi, G'ulom Qodir Go'r, Usta G'ulom Qodir Go'r. Va darovgar sebti bir yaxshi nimasi bor ediki, fasohati zaboni bor edi, ko'p yaxshi fasohati zaboni bor edi. Shunda shakin muvaffillarga, uni marsalarga, eng bizlarga gapirib berayotgan shu odam edi. Shu o'sha yerga shu nimalarni davlatni norozoliklarini hammasini madarasi ma'liminu shu masalaga ustozlarga bu bilan hammasini nima qildi, aytib berdi u va ko'p jiddiy bo'lib, esosoti bo'lib va rahmati Qodir Gurti ham misol keltirdiki, mana shu birtasi shu odam kelib umrini shu ma'rifga o'tkazibdi, ustozlikka o'tkazibdi dedi, mana ro'zgorim bo'lsin. Va o'zim dedim, men shuncha nima bo'lib dedi, bir o'ltirayotgan alim yo'q dedi, bir ma'lim bo'linman, ustoz bo'linman, mana shuni bo'lsa bo'linman, o'shanga bir achinib ketdida. Shunday bir narsani aytay, bir marta hatto buni balki she'rlarga chanday majmua o'sha zamonda bo'lgan ol ahvolini, mardum qaysi olga kelishini, mardum qancha xor bo'lganini, davlat qaysi vaziyatga kelganini, iqtisodiy boqimdan, barlab iqtisodiy boqimdan, kultur boqimdan qanchadir bizda zarba yegan, bizda zotan buni otam bir dona she'rlarga zikr qilib o'tgan. Ammo bir marta bizda rahmatli otamni tadovisi uchun shu gurdalari uchun O'zbekistonga bormoqchi bo'ldik. O'sha yerga ba'zi bir qo'llarda o'sha viza olishiga sababli daholat qilishidan o'sha yerga faqatgina birozgina norozi bo'lib o'sha yerda zikr qilgan. Xo'y endi xo'p zulm bo'ladi ko'proq mana shu arboblar qo'lidan, zo'ravonlar tarafdan. Xo'p beadolatlar bor, zulm bor, istibdod bor, davlat tarafdan. Bu xabar ochiq oddiy bir narsa. Hamma sharoitga bor ekan, hamma vaqt bor ekan. Hatto sho'ravni so'zilib vaqtiga bor ekan. Buni bizda madaniy fozila deydik, o'sha vaqtdan bor ekan. Bu zulm hamisha bor. Istibdod hamisha bor, zo'ravonlar tarafdan, qudratlar tarafdan hamisha bor. Mana shu qarshi yo'lim ko'pga bo'lar ekan. Nasanada ekan. Shu uchun bularni mo'tabar she'rlar ham ko'proq mana shu asarga bo'lgan. Ustozni zo'r nimasasi o'sha vaqtga, o'sha davlat hokimiga, o'sha xalqi bo'lgan paytlarga, o'sha davlat hokimi to'g'risiga, o'sha ularda davlatga qarshi fikri bo'lgani uchun işte u vaqtda hokimlari ustozni farqli joylarga işte jabran yo bazur tabdil qilgan, jumladan Xoshrud Nimruzga, Nimruzni Xoshrud ulusoliyi Zaranj degan bir joyga, hatto bu yerdan o'rga ustozni tabdil qilgan. Ustoz ham orimasdan işte bu millatni, bu mardumni, bolalarni oydinlatish uchun, kelishtirish uchun, yaxshi tarbiyalash uchun muborazasidan kechmoq uchun işte orimasdan yo'lga tushib borgan. Hatto o'sha yerga borib vazifasini avvalgi asanga to'g'ri bir shaklga bajargan, ki jumladan biz uni kitob, hatto kitobga ham
nimasini shu vaziyatda o'sha zaranjitni mardumini qaysi bir vaziyatga o'tkazganini she'r orqali tushuntirgan. Masalan, mulki zaranj yoron deydam na deydi budam deb bir matla bilan boshlaydi. Ikkinchidan o'rdan keyin undan boshqa ham ustodni yana shu davlatga o'sha davlat hokimi o'sha vaqtga fikr boqimdan qarshi bo'lgani uchun ustodni bo'lsa Ursoli Sanchorakka qariya qo'tanmasga ham tabdil qilgan, hatto xarqinga ma'lum sifatiga o'rga ham tabdil qilib jo'natganlar. İşte bu boqimdan qarasak o'sha pullar işte bu zulmlar ustod ustida bo'lgan va ustod ham og'rimasdan, yog'dimasdan qabul qilib har joyga kelib olgan, işte o'sha yoqtilik tuxumini bir-bir dona ekib kelgan. Rahmatli ustodni do'stidan do'stlarini so'radim va ustodimiz Yayo Hafizi esa bunday javob qaytardi. Endi o'sha vaqtki rahmatli Dalavgar Soyib samimiy do'stlaridan Abdurahmon Oqoyiga ilgari otin tutdim. Sadrida intizor edi. Amoni ko'rishin edi. Agar o'sha mashhur shoirlar bizdan bu kishi edi, Karimjon Zarra edi. Xo'p, mana shular hamdar majmu do'stoy adabiyisi edi. U boshqa u kishi hamma bilan do'st edi. Hamma bilan o'rtoq edi, rafiq edi. U kishi hamma sevgida, hamma yaxshi ko'rardi. Era taqriban muhiti adabiy sarpulga bu odam katta otdan yegara bo'lgan edi. Marimcha samimiyati bor edi, mardim kishini yaxshi ko'rardi. Endi bizlarning robotda biz ham do'stlik edi, ham payvonda adabiy gaplar ham bor edi. Rahmatli ustodni umum xalq uchun oliy fikri bo'lgan. O'shandayki o'g'li Sayyid Barmak Daravgar so'zlab o'tadi. Ustodni o'zim shohid bo'lgan xotirlardan bittasini sizga zikr qildim. Bu jumladan shu to'lbak kelishi masalasi edi. Ustodni bizlar o'sha ustodni fikridan tuzli bir shaklga, ustodni o'zlaridan tuzli bir shaklga kichik bo'lganimiz uchun tuzli bir shaklga istifoda qila olmaganmiz. Shogirdlari, yor do'stlari hozir ham eslasa, eslasalar, sog' bo'lsinlar, har zamon duo qilib eslaydilar. Bu to'rpoq hamma bizga tegishli. Agar siz men desangiz boshqasi men desa bu to'rpoqda kelishi yo bu to'rpoqda yashaydigan insonlarni rushd qilishi yo bu to'rpoqda o'zini taraqqi qilishi mumkin emas. Hamma bir-birini to'g'ri bir shaklga, sodiqona bir shaklga bir-birini quchoqlash, bir-biriga hurmat qilish. Hamisha hamma bir ko'zga, hech kim hech kimdan ustunligi yo'q, hech kim hech kimdan kamputligi yo'q degan bir fikr bordi. Bu boqimdan ham siz kitoblariga ko'rasiz. Shunday bir narsa aytolamanki, otamni qo'lidagi she'riy majmua, sarqinchi majmua bo'lgan suratiga ham u vaqti, o'sha zamonani bir oyna sifatiga ko'rishimiz mumkin. Chunki u zamonaga bo'lgan beadolatli xalq ustidagi bo'lgan jabr, uda o'rdagi zulmlarni bir-bir dona siz shu kitobda she'riy she'rlar ichiga, mavzularni ichiga işte ko'rishingiz mumkin. U boqimdan aytdiki, hammani bir ko'zga ko'rish, hammani tuzli bir yo'lga savq berish yo yo'llash deb orzu qilardi. Uning uchun bizlar ham otamizni mana shu fikriga muvofiq bo'lib İşte hiçbir zaman mübarizamızdan kayıtmayın. Hemeni bir kutu kurup, sevip, halkımızı yakış kurup, kolumuzdan kiginçe, yiğitlerine, bolalarına hizmet kılışı, hareket kılansın. Ming taassuf filan memleketimizde hayot davrida kadırlaş rasmi bu kadar amalga aşırılmagan. Keyin bo'lsa ham bir buyuk olamdan o'tgandan keyin eslash marosimlari bo'lib o'tadi. Rahmatli ustod to'g'risida bu odat qanaqa ekan va xalqning aloqasi o'zidan ot qo'ygan shaxsiyatlarni eslashda qandaydir? Birgalikda ko'rib chiqamiz. Shuma bayot doshta bo'lsin ki, ma az shuaro va navisindahoy buzurgnom az hunarmandoy bisor mahbub va aziz xush xish در وقتن فوقتن به مو در سالزاد تولدشان در سالزاد وفاتشان ما تجلیل و بزرگداشت کردیم و این برنامه ما که در سطح ولایت
در هتل‌های بزرگ و هم از او کرده، اگر نسبتاً در سطح کوچکتر ما در خود ریاست اطلاعات و فرهنگ در مرکز آموزشی لینکن خود ما تجلیل و یادبود کردیم از هنرمندا، و در این یادبود و بزرگداشت از شخصیت‌های بزرگنام علمی، فرهنگی و هنری دیار ما و در کل افغانستان مقام محترم ولایت جوزجان خیلی همکاری صمیمانه با ما داشتن و فرهنگیان عزیز ما و به خصوص حلقه ادبی که در از چند سال به این طرف تحت مسئولیت و ریاست آقای سید محمد عابدی جوزجانی، یکی از شعرا و نویسندهای مطرح دیار ما فعالیت داره، جمعاً مشترکاً از طرف ریاست اطلاعات و فرهنگ و در تبانی و همکاری با حلقه ادبی ولایت جوزجان و مقام ولایت و سایر فرهنگی ها بزرگداشت شده، محافل یاد بود و بزرگداشت را اندازی شده. هرچند در بعضی موارد ما امکانات بسیار وسیع و گسترده را برای یاد بود نداشتیم، ولیکن حداقل ما تبجیل و یاد بود کردیم از شخصیت های بزرگنام علمی فرهنگی و ادبی خود دیار جوزجان باستان و در کل از افغانستان، و این روال ادامه داره و ما همیشه تلاش داریم تا این شخصیت ها که کارنامه های خیلی ماندگار، کارنامه های خیلی ارزنده را از خود به جا گذاشتن، به باد فراموشی سپرده نشن و در زمانی که مو موعد سالزادشان یا موعد سالزاد وفاتشان فرا میرسه ما او را یادبود بکنیم و بزرگداشت بکنیم، و هم برای مردم در مورد کارنامه هایشان، در مورد فعالیت های علمی، فرهنگی و هنریشان معلومات بتیم و نسل جوان را با فعالیت ها و کارنامه های اینا آشنا بسازیم و این روال ادامه داره از طرف ما. لیسیب نمیم چقدر اون دا معلومات نمیم یا اما لیسیب نمیم اون دا بر نرسه بگن یا شما فرهنگیست ایستاسی که لیسیب نمیم که ایش توجه اما فرهنگ بخش که لیسان ویز کوب تب تلاش کلد مقلم داشت کردن هیچ بر نرسه یا یاد بود یا ایستلش مراسم دارگه اون دا بر دوایر دولتی دن یا مقام تمانه اون دا بر حرکت بو میگن هنی معلوملی پایتی که آل پیش آشیده کرگنه ریاست معارف باشگاه مکتب بروش مکتب تم کردیم ریاست معارف بر وش آلمش یاشین قطلاش چون بر پروگرام ایار لبده که اپلا بزه کچی بول لیدی مکتب ده سکیز انچی و یویت انچی سنف شاک لردن دی وش ایس بزگی بار باشگاه اون دبر گیت اون دبر نمرسه بو میگن وشنده که ارگندک استادن اکینچه شیر مجموعاسن چاب ایتلشده rahmatini olamdan o'tgan alamli munosabati uchun ko'pincha shoir va yozuvchilar marsiya janrida o'z ta'sirlarini bildirgan. Biz esa o'rnak deya quyidagilarga ittifoq qilganmiz. Ushbu gardish palakdin ushbu gardish palakdin al amon dermom yuz ohu fig'om. Bir mana ارماسمان قلیدن شک وگه برچه عالم در قلیدن در فغان بل اولم نه قلیدن ای دوستلر خاشگری برلم کشی تامس امان کلس آلمای قوی مگی جانن نبیل خاک قریب برسون خاک جوان نه انی کوچگه پشه بسکیدور نه انی زورگه پیلو پرتوان گز ازل تولسه بلین ای دوستلر نی دراوگرن قر نی دیقان نی غربنین حالگه رم ایلگ رم کلترور نی ترهم ایلگه بر بیگ خان زره شقت کنلگه یوک در انین رمسیز در بو بلای آسمان کلز ره انین کلمده رحمه انین احوالگه ایلدین آخر آنه یر بر یرگه نهان ایش بر کش صد بلالمز یولیده تونو کن یولگه روان بو کاروان قلد ریلت آه آرانزدن آقوبت اوز دراوگر شایر شیوابیان
آنا در تا قیامت چاق بل تومسند یک شاعر شیرین زبان اولکمزنین فخری ایرده اولکمزنین فخری ایرده و در بو اولوغ فرزانه عصر زمان بر سرپل مفخره ایرمس ایده بلکه ایرده افتخار جوجیان فخر ایلر آتگه اوش بو زمان خطه باستانی افغانستان تنگری تالادن دائم شل ایرور تا جهان بار روی بولسن شادکام بر من مسکین حفیظگه ایماس برچگه ایرده روف و میروان ایلگر را اکشنه 8 yil vafotlarini o'g'illar tomonidan bizga tajlil oldik. O'shanda men bir mavzu yozgan edim va ularning she'rlaridan birtasini ham istiqbol etgan, muhammas qilgan edim. Istiqbol emas, muhammas etgan edim. Hozir o'shani mutassifona topmadim. Shuruz sizga taqdim etmoqchi edim. Ammo ularning to'g'risida bir-ikki ruboyi yozgan edimki, o'sha mahfilda ham o'qidim. Agar istasangiz o'shani o'qib beramanki. Voqan ustod mana shu xislatlarga ega edi ular. Ustod daravgar erik ustod derdi. Suhbatlaridan dil uyi obo derdi. Totli so'zidan ko'ngil topardi lazzat, so'z kishvarida sohibi irshod derdi. Ustod daravgarni bugun yod etamiz. Adiya bilan ruhlarini shod etamiz. O'chmas otu mangi xotirotin islab وایرانه کنگل اوینه آباد تمز داستانم دی یازدم بعد از وفات لره روح لر شاد بسن با داستان لر نی یازدم تا بروزگچه استاد امیر علیشیر نوائیگه استاد نورالله خان بود نیسای میگه کمک قلده لر داستان مانوزگچه یارم قسمت دیگه چکن پایان تبکن یا سید برمک دراوگر رحمتلی سید محمد دراوگر اغلا Vujuzjon bilim yurtida ota kasbini davom bermoqda. U bizga otasining ikki she'rini o'qib beradi. Qaro davronni ko'r. Javrutida ko'yibon o'z qoniga yotganini ko'r. Jonidan kechgan vatan deb bu ulug' armonni ko'r. Qo'ymagay bosh qayg'u shomiga yigit g'ofil bo'lib, Hindukushdek yovga qarshi ko'p kurashgan jonni ko'r. Ko'p kishilar ont ichgaylar vatanning otiga qora kunda zirt urib sichqon kabi qochganini ko'r. Kecha kunduz yoz o'qishda ko'ksini qalqon qilib arslon yangliq qizil sangar aro turganini ko'r. Ona haqqi katta deb sevardi ishrat paytida holati zorda unutgan bevafo o'g'lonni ko'r. Boyligi taroj bo'lgan bog'i bo'stoni tabo ushbu erkin ulkaga kelgan qaro davronni ko'r. Onaning o'g'lini suydi xuy kabi jallodlar ofarinlar bu chidamda sinasi buryonni ko'r. Qarg'adek qarqar etar soyib qiron tuprog'idan yurtsiz g'aljoyi mashrab so'zlari yolg'onni ko'r. Onaning sut haqlarini ko'zga tutmay qochdilar. Bosh ko'tar sohib qiron Tulkiye Turkistonni ko'r. Humoyun toji karramno ba odam dod Yazdonash. Azon dar ofarinish bargzida pok mannonash. Bahoki ozmun mustarfitoda gavhari donish. Zududa astalatuf gird zulmat kard tobonash. Zifayz allama al-asma ba awrang adab binshast malayik sarfurud avard ali dit farmanash guzida gawhar-e khalqat chu saman fazail yaft behesht-e rang azini behesht-e dar jawlanash ba almas khirat dur maani soft dar alam به الماس خرد در معانی صافت در عالم به تدریج عالمی را شد هویدا راز پنهانش بتاب ای در یک تای خرد بر تارک هستی
فضایت تا فروغ دیگری مریخ و کیوانش، چونین در مدحتش زهره نماید نغمه پردازی، صدت هم مشتری تا سردر اندازد به دامانش. قلمگیر از بنان کاتب سیاره گردون، رقم زن از کمال صلح بر مریخ تابانش. بگو بر قلعه خلقت علم زد دانش انسان، تمام کره خاکی شده تسلیم فرمانش. وجودش زینت دیگر فزوده کاخ معنی را، به باغستان عرفان شد، از آن بلبل نواخانش. چنان خان کرم گسترده اندر پهنه گیتی، سلیمان مورگونه گشت دهین خان احسانش. معلم پله پله رتبه توحید فرماید، بود از بس که دایم پیرو احکام قرآنش. معمای جهان را نحوه اندیشهش بکشد، صدف از بحر تحسین آورد گوهر ز عمانش. علمدار فضایل استاد فاضل دوران، در این دعوا گواه الحق بود تسخیر کیهانش، ابو ریحان فارابی، ابو سینا و خوارزمی، جلال الدین جامی بهره برده از دبستانش. کلیم و سعدی و حافظ، نظامی سخن پرور، گل مرغوب اهل ذوق باشد از گلستانش. بسی در یادلان در عرصه تحقیق پرورده، که باشد مایه فخر بشر در بلخ و یونانش. معلم را ستایم کو بود فرزانه دوران، دلاویز بشر شد زندگی از عطر ریحانش. بنیروی خرد رزمیده او با فوج نادانی، صلاح او بود دانش قلم شمشیر برانش. هوای عشق شیرین گر شرر افروخت در فرهاد، معلم را ربوده دل زکف طفل سبق خانش. غنای معنوی در کسوت فقر است پوشیده، بر رجحان بلاغت بی اثر افتاده برهانش. بجای خاک گلهای معانی سرکشت از خاک، حرق همچو دروگر ریزد از ناسیه دهقانش. از و قدرله تلویزیون کروچلر، اسکرینده کرنایتگر مره بو ویدو رحمتله استادن حیات چاوده آرولین ویدو. سینه ای صاف فضا تیره و تار، چه موسیقت زده کم شده بود. نفس گرم دم آهنگر، آن هم از بیم ستم دم شده بود. اجدهای دو سره از آتش دود، همنور به سر آدم شده بود. معنوی سبقه این وان استگه برنامه مزنه تا با را یخشلانشه و چون سز عزیز گروچلرنه با حاسس فکرلرنگزنه کتمز. بز بلن اولشش و چون قویدگی ایمیل آدرس و تلفون رقملرمز آرقالن علاقه قره آلسز. اینه اشراشین چه من محمد شریف رزاقیار، ایجادکار گروهیم نامدن سز بلن خیر لشمن، خیر امان قالنگ.